Fransiya agentligining xabar qilishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken chorshanba kuni Germaniyada ziyoratda bo'lganda, Germaniya hukumatı va korxonalarga ogohlantirish berib, Uyg'ur rayonidagi majburiy emgakdan manfaat olmaslik kerakligini aytgan. O mundaq degan: "Hammamiz o'zimiz ado qila oladigan majburiyatni ado qilib, majburiy emgakdan kelgan mahsulotlarni davlatimizga kirgizmaslikka kafolatlik qilishimiz lozim." Germaniyaning Volkswagen shirkatining Xitoydagi savdosi cho'ng bo'lib, Urumchida zavod qurgan va majburiy emgak masalasini e'tiborga olmaganligi tufaylidan dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlarning noroziligiga uchrab kelayotgan edi. Fransiya xalqaro radiosi to'g'rining xabar qilishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Berlinni ziyorat qilgandan keyin Parij va Rimda ziyoratda bo'ladi ekan. Ondan 6-oyning 29-kuni Italiyada ochiladigan 20 davlat guruhi tashqi ishlar ministrlari yig'iniga qatnashadi ekan. Bu yig'inga Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi qatnashadigan bo'lib, ikki ministrning ko'rishmaydiganligi taxi e'lon qilinmagan. 23-iyun Xalqaro Olimpik kuni bo'lib, dunyoning har qaysi joylarida 2022-yili Beyjingda o'tkazilmoqchi bo'lgan qishloq olimpik tanharakat musobaqasiga norozilik namoyishi tashkillandi. Jumladan, Istanbuldagi Olimpik komitetining oldida Beyjing olimpik musobaqasini boykot qilish haqida bayonot e'lon qilindi. Faoliyatni Sharqi Turkiston tantarbiya va taraqqiyot jamiyati bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqfi birlikda tashkillagan bo'lib, Uyg'ur akademiyasining raisi Dr. Farhod Tangirtog'li so'z qilib, Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan jinoiy qilmishlarni 7 davlat irqiy qirg'inchilik jinoyati deb e'tirof qilgan bir paytda, Xitoyning olimpik musobaqasi o'tkazishni qo'llaganlik irqiy qirg'inchilik jinoyatini qo'llash bilan barobar ekanligini, shunga xalqaro jamiyatning Beyjing qishloq olimpik musobaqasini boykot qilishi kerakligini ta'kidladi. Shuning bilan birga Uyg'ur, Tibet, Mo'ng'ul, Hongkongliklar hamda boshqa xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining hamkorligida Shveysariyaning Lozan shahridagi Xalqaro Olimpik komitetining markaziy binosi oldida 2022-yillik Beyjing qishloq olimpik musobaqasiga qarshi keng ko'lamli namoyish olib berildi. Washingtondagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishi 2021-yili 6-oyning 20-kuni, ya'ni Dunyo musofirlar kuni munosabati bilan maxsus chaqiriq e'lon qilib, Xitoy hukumatining bostirishlaridan qochib chet eldan panohlik tilashga majbur bo'lgan Uyg'urlarning qiyinchiligining jiddiy hal qilinishi kerakligini yana bir qatam o'tirg'a qo'ydi. Chaqiriqda mazkur organning ijroiya direktori Umar Qanot apandi ko'p yillardan buyon Uyg'ur kishilik huquq qurilishi dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur musofirlarining kunsiri xatarlik vaziyatga qilayotganligi haqida ogohlantirish signalini kuchaytirib keldi. Bu Uyg'ur musofirlarga yordam berish demokratik hukumatlarning Uyg'urlarga yordam berishda darhol qila oladigan ishidir degan. Kishilik huquq qurilishining bayonotida yana har qaysi davlatlarning musofirlar va panohlik tilaguvchilarni ular ziyonkashlikka uchraydigan davlatga qaytarmaslikka chaqiriq qilindi. Amerika Davlat Majlisida Xitoyga qarshi turishda qattiq qo'lligi bilan bilingan Kengash palata a'zosi Marco Rubio dushanba kuni majlisga 2021-yillik korona vabosi qonun loyihasi sungan bo'lsa, Jumhuriyatchi Avam palata a'zosi Mike Gallagher seshanba kuni 2021-yillik koronavirusining manbasini surishtirish qonun loyihasi sungan. Bu ishkaylan o'tirg'a qo'ygan qonun loyihasida ko'rsatilishicha, agar Xitoy hukumati mustaqil bir xalqaro tekshirish guruhining Xitoyga berib, Wuhan virus tadqiqot o'rni va boshqa tajribaxonalarda koronavirusining manbasini tekshirishga yo'l qo'ymasa, Xitoy hukumati va Xitoy olimlariga jazo yurgizildi ekan. Marco Rubio o'z bayonotida mundaq degan: Xitoy Kompartiyasi koronavirusining manbasini umumyuzlik tekshirishni xohlamaydi. Amerika cho'qim ularni hamkorlashishga majburlashi kerak. Buning uchun qiladigan birinchi ish Amerika hukumatining Xitoy tadqiqot o'rinlariga berayotgan yordamini uzish. Ondan biz bu o'rinlarning rahbarlariga jazo yurgizishimiz kerak. Amerikaning xalqaro jamiyatga yetakchilik qilib, Wuhan tajribaxonasini sahiy qonuniy jihatdan tekshiradigan vaqti keldi. Amerika yetakchi boshqarilgan bomba qo'g'lig'ichi paraxodini Tayvan bo'g'ozidan o'tkazgandan keyin Xitoy Washingtonni bu rayonning eng chong xatar paydo qilguvchisi deb aybladi.
Xitoy Xalq Ozodlik Armiyasining Sharqiy fronti qo'mondonlik organining bayonotida Amerika bilib turib konu usullarni qo'llanib, Tayvan bo'g'izida avorchilik tug'dirmoqda. Bu Amerikaning rayon bexatarligidagi eng chong xatar paydo qiluvchi ekanligini isbotlab beradi deyildi. Amerika dengiz armiyasining 7-floti paroxotining o'tishining doimlik yo'l boshlash faoliyati ekanligini o'tirg'a qo'ydi.